farg'ona viloyati dang'ara tumani favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari hamda hamkor tashkilotlar bilan birgalikda aholi va hududlarni qishki mavsumdan betalofat olib chiqish yong'inlar va favqulodda vaziyatlarni oldini olish is gazidan zaharlanish havo gaz aralashmasining portlashi va botulizm kasalligini oldini olish maqsadida profilaktika ishlari amalga oshirilmoqda navbatdagi tadbir dang'ara tumanidagi sanam mahalla fuqarolar yig'inida olib borildi unda tuman favqulodda vaziyatlar boshqarmasining yigirma besh nafar xodimlari jalb etildi profilaktik tadbir davomida ikki yuz o'ttizta aholi yashash xonadonlarida jami yigirma to'rtta kamchilik aniqlanib ularning o'n to'rttasi joyida bartaraf qilindi qolgan kamchiliklar yuzasidan soha mutaxassislari tomonidan amaliy yordam ko'rsatildi profilaktika doirasida o'n uchinchi sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti ishchi xizmatlari bilan profilaktik suhbat olib borilib yo'riqnoma va tarqatma materiallar bilan tushunchalar berildi yigirma oltinchi sonli maktabda yoshlarni kasbga qiziqtirish va harbiy vatanparvarlik shiorlari ostida zamonaviy yong'in o'chirish texnikalari ko'rgazmasi tashkil etildi tadbir davomida soha xodimlari tomonidan yoshlarga zamonaviy texnikalar va maxsus asbob anjomlar ularning texnik imkoniyatlari va qo'llash usullari to'g'risida batafsil tushunchalar berib o'tildi bundan tashqari o'quvchi yoshlarga yong'inlar is gazidan zaharlanish havo gaz aralashmasining chaqnashi kabi holatlarning kelib chiqish sabablari ularni oldini olish to'g'risida batafsil tushunchalar berildi birlamchi yong'in o'chirish vositalaridan to'g'ri foydalanish bo'yicha yo'riqnomalar ko'rsatildi shuningdek tumandagi baraka savdo majmuasida maxsus texnikalar harakat harakatlanishi nazoratdan o'tkazildi olib borilgan profilaktik tadbirlarda favqulodda vaziyatlarda bozor hududi bo'ylab maxsus texnikalar harakatlanishiga sharoit yaratildi bozor sotuvchilariga tabiiy va is gazidan sifatsiz oziq ovqat mahsulotlaridan zaharlanish shuningdek yong'inlarni oldini olish hamda noqonuniy isitish moslamalaridan foydalanmaslik to'g'risida tushuntirishlar berildi targ'ibot tadbirlari davomida tuman hududida qurilish olib borilayotgan obyektlarda ham profilaktik targ'ibot tadbirlari o'tkazildi qurilishda ishtirok etayotgan ishchi xodimlarga shaxsiy himoya vositalaridan foydalanish orqali insonlar hayoti bilan bog'liq turli xildagi baxtsiz hodisalarni oldini olish mumkinligi eslatib o'tildi va qurilishda xavfsizlik qoidalariga rioya etish bo'yicha yo'riqnomalar berildi